Andijon Yashil energiya va Uzuntek jamoasi Qashqadaryo viloyati Muborak tumaniga yetib keldi. Jamoamiz tomonidan 2 oy mobaynida 50 dan ortiq xonadonga quyosh panellari o'rnatdik va shularni tahlil qilgani keldik. Hozir shu xonadonlarning biriga tashrif buyuramiz. Mana Qashqadaryo viloyati Muborak tumanida navbatdagi mijozimizga oktyabr oyida quyosh panellari o'rnatib berganmiz va xonadon egasini fikrlarini bilmoqchimiz. Oktyabr oyida quyosh paneli o'rnatuvdik 16-oktyabrda. Shundan buyon mana ishlab kelyapti. Yaxshi, kam ko'zsiz. Yaxshi narsa ekan. Uyga iste'moldan tashqari oktyabrda 16-dan 31-gacha mana 600 mingdan ziyodroq pul yechib oldik. Mana noyabr oyiga salkam 1 million ishlab qo'ygan. Uyga iste'mol qilgandan tashqari hammaga tavsiya qilamiz. Yaxshi narsa ekan. Mana shu yigitlarga murojaat qildik. Ancha yaxshi ishlar, sifatli, tez, glavnisi bir kamchiliksiz. Qachon bir savol tug'ilsa, murojaat qilsak, qo'ng'irog'imizga javob ham berishyapti. Kamchilik bo'lsa, bartaraf ham qilib berishadi. Tushunmagan joyimizni tushuntirib berishyapti. Yaxshi, xursandmiz, hammaga tavsiya qilib qolamiz. Agarda sizda ham quyosh panellarini o'rnatish istagi bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Siz xohlagan invertor va panellarni sifatli tarzda o'rnatib beramiz. Andijon Yashil energiya va Uzuntek jamoasi Qashqadaryo viloyati Muborak tumaniga yetib keldi. Jamoamiz tomonidan 2 oy mobaynida 50 dan ortiq xonadonga quyosh panellari o'rnatdik va shularni tahlil qilgani keldik. Hozir shu xonadonlarning biriga tashrif buyuramiz. Mana Qashqadaryo viloyati Muborak tumanida navbatdagi mijozimizga oktyabr oyida quyosh panellari o'rnatib berganmiz va xonadon egasini fikrlarini bilmoqchimiz. Oktyabr oyida quyosh paneli o'rnatuvdik 16-oktyabrda. Shundan buyon mana ishlab kelyapti. Yaxshi, kam ko'zsiz. Yaxshi narsa ekan. Uyga iste'moldan tashqari oktyabrda 16-dan 31-gacha mana 600 mingdan ziyodroq pul yechib oldik. Mana noyabr oyiga salkam 1 million ishlab qo'ygan. Uyga iste'mol qilgandan tashqari hammaga tavsiya qilamiz. Yaxshi narsa ekan. Mana shu yigitlarga murojaat qildik. Ancha yaxshi ishlar, sifatli, tez, glavnisi bir kamchiliksiz. Qachon bir savol tug'ilsa, murojaat qilsak, qo'ng'irog'imizga javob ham berishyapti. Kamchilik bo'lsa, bartaraf ham qilib berishadi. Tushunmagan joyimizni tushuntirib berishyapti. Yaxshi, xursandmiz, hammaga tavsiya qilib qolamiz. Agarda sizda ham quyosh panellarini o'rnatish istagi bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Siz xohlagan invertor va panellarni sifatli tarzda o'rnatib beramiz.